Do'stlardan hech qachon pul so'rama. Yo'qotasan. Qarindoshlardan so'rama, uzoqlashasan. Begonalardan yordam so'rashing mumkin. Dedilar. Men otamning gaplarini qilmay ko'rdim. Qilmay o'zimcha meni otam mana qilib tushunmadilar deb do'stlar bilan gaplashib ko'rdim. Yo'q emas, ichida bor. 5-10 tadir. Qolganlarda shunday bildimki, avvalo ular menga majbur emas. Ular majburiyati yo'q bu narsaga. Men tanidim ko'p do'stim. Hamkasblarni ham tanidim. Juda ko'pchilikni. Lekin men hayotdan shunaqa maktab oldim, xafa emasman ulardan. Men ularni taniganimga rahmat xolos. Ular bilan faqat tanishdim. Bosib, men xursandman. Men ular bilan yana qadrladim. O'sha oldingidek Sanjar, o'shalar bilan choy ichaman. Yana shular bilan davra quraman. Stollarim bo'ladi, hammasi zo'r. Lekin men ularni tanidim.